O, maraz! Ko'zingga qaramaysanmi? Uzr. O, manga qara palakat! Qachon qarashi bitta ishni ham eplolmaysan. Ko'r yo'qol ishdan bo'shading. Arzimagan narsangni nima qilasan, asabiylashib. Bolani ham bekorga xafa qildik. Adilab rahmat-yu. Mayli, qo'yib o'tir. Alo. Yaxshimisiz? Uzki kuru kafesimi? Ha, Buloqboshdagi Uski klubi kafesi. Zakada aytuvdim. Dastavka qildirganmidingiz? Ha, dastlabki qildiruvdim kofe bilan lavash. Kofeni ham to'kib olib ketdi. Nimasi bu? Hozir boshqatdan olib borib beramiz. Ming bor o'zi. Manga qara. Xo'jayin? San orqangdan qachongacha gap eshitaman? Ustingdan jalva tushyapti, stal bilan. Xo'jayin, skuterni qilib tushgan.